Sizga yarashadigan ko'ylak emas, siz uchun tikilgan papli ko'ylaklarimizni bir-biridan chiroyli ranglarda Elif do'konimizga olib keldik. Go'zallarim, yozning ayni jazirama kunida aynan mana shu papli ko'ylaklarimiz siz uchun judayam kerak. Paplinlarimiz turli xil fasonda va ranglari 7 xil rangda kelgan. Razmerlari 46 dan 60 razmergacha. Barcha opajonlarimizga ham ayni yozgi kuniga maza qilib kiysanglar bo'ladi. Paplinlarimizni yuvganlaringizda kirib ketmaydi, ranglari o'chmaydi. Eng asosiysi, azizlarim, bizaga eng ko'p keladigan savollar: bo'yi kalta bo'lib qolmaydimi deysizlar. Yo'q, asli bo'yi kalta bo'lib qolmaydi. Дуин paplindan tikilgan. Ko'ylaklarimizni oldi qismlariga applikatsiya bilan Swarovski toshlar bilan bezak berilgan va yeng qismlariga хрустальный toshlar bilan bezak berilib va rezinkacha fonar shaklida tikilgan. Ko'ylaklarimiz yon qismiga cho'nchakchalar qo'yilgan, bemalol telefoninglar va pulinglarni solsanglar bo'ladi. Ko'ylaklarimizni keyingi fasoni yon qismlariga parparcha qilingan va trapitsa fasonda tikilingan. Etagigacha Swarovski qilinib va etakchalarga parparchalar qilinib, chiroyli qilib tikilingan. Siz videoyimizga yurakchani bosib qizartirib qo'ying. Narxlarini biz kommentariyaga yozib o'tamiz. Sizlarni Elif Premiumda kutamiz.